I'm going to see an image of Mars that no one has ever seen before. We just got so close, but we just couldn't do the science. Oh, it's just incredible to see that the Mars, you know, is really there. Bir necha muvaffaqiyatsiz urinishdan keyin SSSR 1972 yili Mars 3 kemasini qizil sayyoraga qo'ndirish uddasidan chiqqan. O'shanda faqat mana bu suratni olish imkoni bo'lgan. Probably it's the most exciting. Hayotimdagi eng hayajonli lahza. Biz Mirrixdan signal olgan lahza edi. Eng afsuslanarlisi signal to'xtagani. Bizning esa qo'limizdan hech narsa kelmagani. Mars 6 kemasi ham atigi 6.5 daqiqa axborot yuborib ishlashdan to'xtagan. Texnik muammo bois olingan ma'lumotning ham aksari yaroqsiz chiqdi. Mars 7 esa o'z yo'lidan 1300 km adashdi. AQSh qo'shilishi bilan Mirrix missiyasi yaxshilandi. NASA'ning Viking 1 kemasi 1976 yili Mirrixga muvaffaqiyatli qo'ndi. Sayyora haqida dastlabki ma'lumotlar olindi. Bu Mirrixga ikkinchi bor qo'nish, ammo missiyaning ilk bor yakuniga yetkazilishi edi. Viking 2 bilan birga ikkalasi 1400 dan ziyod surat yubordi. Oradan 20 yil o'tib, Rossiya Mars 96 ni uchirdi. Lekin u 5 soatdan keyin yerga quladi. 1997 yili AQSh yo'l topari havo qopidan foydalanib Mirrixga qo'ndi. Ilk bora o'zga sayyoraga g'ildirak tegdi. Biz Mirrixdagi iqlimni o'rganmoqchimiz va u yerdagi iqlim o'zgarishi bizning sayyoramizga ta'siri qanchalik ekanini bilmoqchimiz. Mars Solar Lander ana shu ish bilan shug'ullanishi kerak edi. Ammo u qulab tushib, undan biror bir ma'lumot kelmadi. 2003 yili Yevropa fazo agentligining Beagle 2 kemasi qo'ndi, ammo signal yubormadi. A signal from Beagle 2. Ham Spirit va Opportunity kemalari Mirrixga qo'ndi. We believe at this place on Mars. Biz ishonamiz, qachonlardir Mirrixning mana shu joyida hayot bo'lgan. Ular 3 oy ishlaydi deb ko'rilgan edi. Ammo ular bir necha yil davomida axborot yuborib turdi. Ular ortidan Phoenix va Curiosity Mirrixga qo'ndi. Curiosity g'ildirak ustidagi mobil laboratoriya edi. Lekin 2016 yili xato tufayli Schiaparelli sal erta ochib yuborildi. U Mirrix sathiga qattiq borib urildi. Xayriyatki, kemaga shikast yetmadi. Shundan keyin Mirrix tomonga Xitoyning Tiaben 1 va AQShning Perseverance parvoz qildi.